Ukrayna'ya kelishimdan oldin bu davlat haqida deyarli hech narsa bilmasdim. Erkinlik bu boylik uchun vosita emas, erkinlikni o'z qalbiyati. Mana shu narsa menimcha Ukrayna xalqiga juda ham chuqur. Qopya pluzi hamma yo'q qoshunasi. Onam ichi mana to'lmasa nima deb o'ylab, o'qitmasdiki, xavolmasdasi kerak deb debdi. İş joyida uchrasa, sirasiz edi. Ukrainada shuncha paytdan beri urush bo'lyapti. Bu narsa sizni cho'chitmaydimi? Oldin bu davlat haqida deyarli hech narsa bilmasdim. Aktyor prezident Zelenskiy va Chernobil haqida oz-moz ma'lumotga ega edim xolos. Va menda shunaqa imkoniyat paydo bo'ldiki, 2 oy davomida Ukrainaning ko'plab shaharlarida bo'ldim. Ukrainalarni turmush tarzidan yaqindan tanishdim. Bu yerdagi o'zbeklar bilan ham suhbatlashishga vaqt va imkoniyatim bo'ldi. O'ylaymanki, men tayyorlagan video sizlarga ma'qul keladi bu davlat haqida. Roq va chuqurroq ma'lumot berishga harakat qilaman. Qani ketdik. Sayohatni mamlakatning eng qaynoq hududidan boshlasak, mantiqan to'g'ri bo'ladi. Maydan nezalejnosti. Ukrainalar mustaqillik maydonini shunday nom bilan atashadi. Mamlakat poytaxtining yuragi bo'lgan joy, siyosiy ahamiyatga ega namoyishlar o'tkaziladigan muhim markaz hamdir. 2004-yilda To'q sariq inqilob va 2013-2014-yillarda Ukrainani Yevroittifoqqa kirishini talab qilib bir necha minglab odamlar maydonga yig'ilishgan. Bu yerda qanchadan qancha odamlar jon bergan. Shu sababli maydon ukrainlar uchun dam olish maskani emas, balki achchiq xotirlarni eslatuvchi joy bo'lib qolgan. Bu yerda doimiy ravishda namoyishlar o'tkazilib turiladi. Shu bilan bir qatorda maydonda turli konsertlar ham tashkil etiladi. Majmua bir necha binolardan tarkib topgan. Bular Ukrpochta markaziy pochtamti, Ukraina mehmonxonasida. Bundan tashqari maydon markazida yer shari ustida turgan Ukrain qiz haykali joylashgan bo'lib, u milliy libosda Kalina mevasi daraxti shohini ushlab turibdi. Bu ramz mamlakat ozodligi va suverenitetini anglatadi. Kalina so'zi o'zbekchada bodrizak deb tarjima qilinarkan. Ushbu meva slavyan xalqlarida yangi hayot ramzi hisoblanadi. Kiyevda Kalina daraxtini har yerda uchratish mumkin. 62 metrli monument 2001-yilda Ukraina mustaqilligining 10 yilligida o'rnatilgan. Maydonning boshqa qismida fontanlar, Globus yerosti savdo markazi, kasaba uyushmasi binosi joylashgan. Maydondagi Globus monumenti turistlarning sevimli joyiga aylanib ulgurgan. Globus atrofida lavr yaprog'ini tutturgan 5 kabutar yer sharidagi 5ta materikni aylantadi. Monumentda dunyoning turli nuqtalari Kiyevdan qancha uzoqlikda joylashgani ko'rsatilgan. Ular orasida Toshkentni topib oldim. Maydonning markazida o'zbek oshxonasi joylashgan. Uni andijonlik yurtdoshimiz ochgan ekan. Tabiiyki, u yerga kirib, hamyurtlarimiz suhbatini oldim. O'zbekistonda ham turli kasb sohasida ishlaganman. Bu yerda ham shunaqa ishlaganman, ishlayapman. Qanaqa farqi bor asosiy farqlar? Farqlar esa maoshda, asosiy farq maoshda. Asosiy farq maoshda, undan keyin odamlarni gapirsak, odamlar mana kelyapti, mana indamay kutib turadi. Agar bizni qiziq nima deydi? Qiziq ishqon deydimi, nima deydi? Shunaqa yo'q, yo'q, odamlar hali nima bular? Asabiyroq, sabrsiz. Deb o'ylayman. Buni mana kelyapti, mana intervyular kitob turibdi. Bizda tezroq qilmaysan, lekin. Shu jihatida farqi bor, imoshida. Atak qo'ygan narsalar hammasi joyida. I pokizalikka bitta juda o'ta ham qattiq. Mana ko'ryapsizmi? O'zbekistondan olgan oyligingizga mana shu yerdagi olgan oyligingiz da, nima deb qilgan xarajatingizni qila olasizmi? Yo'q. Hozir O'zbekistonga bir kun ishlasam, 1 kilo go'sht olaman. Lashkaga go'sht olaman. Bu yerda ishlasam, 6 kilo, 7 kilo go'sht olaman.
Bir köşe gelip durun diye. İnşallah ben niyetim var ya, belki işimi devam ettiğim yana falan da var. Bu yerde falan da var. Yine ilgi. Ülenip durayım, yana ailem bana kim olsun bu yerine. Eğer bu yerde fark ettiği olan olsun, yana boşum çizdim değil mi? Bir tane şey size verir, yaşar, kız bulur. Hülya kızım eski, eski lazım, 10 yıllık. Yaşar. Diyeyim, nasıl bulur? Hani tabiat, hani güzel hem de. Bir yaşar, zor. Kıynelmeyesiz. Topyan pülüzü hem de yok karşınız. Sobana sakiz kesin şunu alarsınız. Toplasız maşını alarsınız. Maydondan uzoqlashmaymiz. Mustaqillik maydoniga borganda Meduza muzeyiga borishni kuchli tavsiya qilaman. Ochilganiga uncha ko'p bo'lmagan ushbu muzeyda meduzalarning turli xilini topish mumkin. Har bir akvarium oldida ushbu turdagi meduza qayerda yashashi, oziqlanishi, zahari qanchalik xavfli ekanligi va u haqidagi eng qiziqarli faktlar jamlangan ma'lumotlar taxtasi osib qo'yilgan. Meduzalar dengiz, okeanlardan olib kelingan bo'lib, har biri o'ziga xos va go'zal. Noodatiy atmosferadan bahramand bo'lishni istasangiz, albatta Meduza muzeyiga boring. Asablar ancha tinchlanadigan joy. Kirish bileti kattalar uchun haftaning ish kunlari 150 grivin. Dam olish kunlari 170 grivin. 5 yoshgacha bolalar uchun bu tekin hisoblanadi. Ukraina tarixi haqida ko'proq ma'lumot olishni istab, Kievdagi turli muzeylarga borishga qaror qildim. Ikkinchi jahon urushi qurbonlariga atab tashkil qilingan muzeyga bordim. Foto, video tasvirga olish uchun qo'shimcha 100 grivin haq to'ladim. Bu bizning so'mda 26 ming so'mni tashkil qiladi. Chipta narxining o'zi 50 grivin. Kirish qismida 2015-yilda bo'lib o'tgan Rus-Ukrain urushiga oid eksponatlar joy olgan. Keyingi zallarda 2-chi jahon urushi eksponatlari saqlanadi. Muzey yaqinidagi 2-chi jahon urushidagi g'alabaga bag'ishlab barpo etilgan ulkan Rodina Mati monumentini eslamaslik mumkin emas. Rodina Mati monumenti Ukrainaning eng diqqatga sazovor joyi hisoblanadi. Ushbu monument 1981 yilda Ulug' Vatan urushi qurbonlariga atab barpo etilgan. Haykal bir qo'lida qilich, ikkinchi qo'lida qalqon tutgan ayolni tasvirlaydi. Monumentning umumiy balandligi qilich bilan birga 102 metrni tashkil qiladi. Haykalning o'zi 6 metr, poydevori esa 32 metr. Umumiy og'irligi 450 tonnadan oshadi. Haykal shaharning ancha baland qismida joylashgani uchun bu yerdan shahar manzarasini tomosha qilish mumkin. Majmua hovlisida urush bo'lib o'tgan shaharlar sharafiga kichik monumentlar ham tashkil qilingan. Shaharning yana bir me'moriy go'zalligi qatoriga Kiyev funikulyorini qo'shgan bo'lardim. U jamoat transportining bir turi hisoblanadi. 1905 yilda bundan salkam 125 yil avval qurilgan funikulyor Kiyevning eng dastlabki jamoat transportlaridan biri sanaladi. U ikkita bekatdan iborat bo'lib, yuqori va quyi Kiyevni o'zaro bog'lash uchun qurilgan. Funikulyor yo'li uzunligi 222 metr bo'lib, bir tarafga chiqish narxi 8 grivinni tashkil etadi. Funikulyor orqali tepaga chiqib oldim. Chap tarafda Vladimir Gorka bog'i joylashgan. Tabiatga yaqinroq bo'lish uchun bu joy juda qulay. Shahar shovqindan uzoqroqda, mazza qilib xayollarga beriladigan maskan. Menga daraxtlarning ko'pligi juda yoqdi. Bu yerda havo pastdagidan ko'ra sovuqroq, shu bilan birga ancha musaffo. Kievda shunchalik daraxtlar ko'pki, bu yerda har qadamda xiyobonlarni ko'rishingiz mumkin. Mana shahar markaziga yaqinlashganing sari har qadamda mana shunaqa xiyobonlar bor.
Eng muhimi bu yerda mashinalar harakatlanishi cheklangan va odamlar bemalol o'zlari hordiq chiqarishlari mumkin. Shahar hayotidan, shovqindan charchagan odamlar bu yerda o'zlarini o'sha stresslarini chiqarish uchun kelishadi. Daraxtlarga e'tibor bersangiz, daraxtlar archa daraxti emas, biznikiga o'xshagan, baland bo'yli va mana shu iqlimga mos bo'lgan daraxtlar hisoblanadi. Hozir mana eshitgan bo'lsangiz, qushlarning ovozi ham bor. Demak, bu yerda qushlar imkurga. Odamlar bu yerga kelib, tabiatga yana ham yaqinroq ekanliklarini his qilishadi. Eng muhimi, bunaqa xiyobonlar juda ham ko'p. Juda ham havasim keldi kiyimliklarga. Onamiz esa mazasi bo'lmasa nima demoq? Doktorlar aytibdiki, havo almashtirish kerak deb debdi. Yo'lmay chaqirdim, onam keldi bu yerda, sentrda bitta kvartira sinmasdi. Aslida yashab juda yoqdi onamga. Havasi yo'q. Ha, juda yoqdi. Bo'z ancha tozada. Men o'zim kelib turib, bu 3 yil bo'ldi, kelganim 3 yil yaqinlashib qoldi. O'rtada bir bordim O'zbekistonga. Bordim, mashinasi aeroportdan tushdim. So'ngam yutarib, o'ng qanot tashiyman, men qansirab ketdim-da. Hali og'riq deyshardi. Havosini O'zbekiston. Rossagan dedim ash paytda. Bu ajabon millat chiroq emas bular. Rossiya haqida ko'p eshitganmi? Juda millatchi. Haligi yani pas o'rinda ko'radi. Lekin bularda ham bor. Hamma davlatda bor. Sochimizda ham, belarimizda ham bor unaqa odamlar bu yerda ham. Hamma joyda, lekin ko'p qismi unaqa emas. Oddiy gaplashadi. Oddiy gaplashadi, keyin kutib turadi, hali hurmat qiladi sizni. Hurmat qilish. Borki, albatta bor. Hali sen mana qasan deydi, chetdan kelgansan, kelgandasan deydi, xona bor. Lekin o'ta kam. Siz qanday kelganingizni, millatingizni u qiziqmas. Qiziqmas. Yo'q. Zor qilibsiz, gaplashsiz. Zo'r. Siz bilan Ukrainaning o'rtasidagi farqni gaplashaylik. Mana bu yerda hujjat qilish kerak, ishlatyapsiz-ku. Qanday hujjat bo'ladi? Bir martalik bo'ladimi? O'zbekistonda bitna jitelstvo deydi. Bir yillik qilinadi, 3 yillik qilinadi. Kelganman, 3 yillik kelganman, keyin ishga ishlash uchun yana qanaqadir qog'oz kerak bo'ladi. Ishga razilishkina deydi. Hop, shunaqa kelganman i bitta jetsiz qilganman. Biz aytibmanu, boshlig'imiz o'zimiz viloyatdan, o'zimiz rayondan, bitta mahalladan hamma kelgan kishi odamga o'zi yurib, kirgizib beradi, hamma uni qilib beradi. Qancha bo'ladi o'sha bitta jetsiz bilan ishlash uchun hisoblama? Men 2009-yil kelganman. $1,300 yo'q, shu $1,000 atrofida bo'lgan. Albatta, $1,000 atrofida bo'lgan. Rossiyadachi? Qanaqa bo'ladi? Rossiyanigini bilmayman. Bu har oylik Rossiyada men eshitganman, har oylik. Agar bu yerdagini qilgizib turib, 3 yillik, 1 yillik qilsa, patent to'lamaysiz bunga, ya'ni oylik patent deyishadi. Oylik to'lovi yo'q. Vladimirskiy Gorka bog'i va Xalqlar do'stligi arkasini bog'lash uchun 216 metrli piyodalar va velosipedchilar ko'prigi qurilgan. Kiyevni, Dneprni bor go'zalligini tepadan ko'rish uchun sayyohlar shu ko'prikda to'xtab o'tishadi. Sal narog'ida Xalqlar do'stligi arkasi joylashgan. Uning balandligi 30 metr. Ostida ikki ishchining bronza haykali joylashgan bo'lib, umumiy balandligi 6 metrni tashkil qiladi. Xalqlar do'stligi arkasi SSR xalqlari birligi ramzi sifatida barpo etilgan. Bu yerda hozir ochiq osmon ostida yirik konsertlar o'tkaziladi. Ko'plab postsovet mamlakatlaridagi kabi bu yerda rus tilini yaxshi bilishadi. Ammo oxirgi yillarda ukrain tili ta'sirini oshirishga siyosiy darajada ahamiyat berilmoqda. Bunga rus-ukrain siyosiy munosabatlari taranglashuvi sabab bo'lmoqda. Rus tili Ukrainada faqatgina norasmiy muloqot tili hisoblanadi. Davlat hujjatlarini qo'ya turing, ko'chadagi e'lonlargacha hammasi ukrain tilida. Kitob do'koniga borsangiz, rus tilidagi kitoblardan ko'ra ukrain tilidagisi ko'proq. Rus tilida muloqot qilish darajasi hududlarga qarab o'zgaradi. Poytaxt Kiyevda, men borgan Odessada ukrainlar rus tilini yaxshi bilishadi. Mamlakat g'arbi, Polsha chegarasiga yaqin shaharlar, Lvov, Ivano-Frankovskda rus tilida gapirsangiz, yoshlar tushunishmaydi. Yoshi kattalarning ayrimlari bemalol muloqot qila olishadi. Ukrainada o'zbeklar yetarlicha. U yerda yana bir vatandoshimizni uchratdim. Surxondaryolik Sherzod salkam bir yildan beri Kiyevda ishlayapti. U Rossiyada va Ukrainada migrant bo'lib ishlashning farqi, ukrainlarni boshqalardan ajratib turadigan jihatlar haqida gapirib berdi. Roqatdim sizga, buyur. Bo'ladi, endi bu yerda shunisi, xalqqa chiqqan odamni ajratmaydi. O'zbek tilida yurish, namoz o'qitadi. Rossiyada ham bu yerda sakshin shoh yurishi, ko'chada yurishlari.
Rossiyada yürüyenlikler köçede kurup polisi süreli dakimin değilim. Bir yerden fakat iş yoluyla uçursa, sıraz uçursa. Hocam. Esi bu. Eğer böyle iş yoluyla iş iş bile uyum duysa, eğer dakiminsiz. Eğer bu için böyle köçede süremez dakimin bu arada. Demek bana Rossiyada patent sorası bu yerde yok. Fakat ki ne? Berda köçede yürümek için müşteriler için söylemeydi. Hazır siz kaç yılda yaplaşasınız ulan? Biraz köpünce Rus yılında. Rus yılında nispeten Ukraynalar münasebat kanaka? Sal fikir yomor oldu nispeten. Bunların içinde eğer ki eğer hazır karşısında bir Ukrayna gelip sizden söylesek Ukraynca yapacağım diye. Eğer siz yapmamışsa Ukraynca, siz hakkında şikayet kılışkan hakkı bu. Lekin ona kadar bulmayan mı sizde? Yok, ben de ona kadar bulmayan. Yani kilişade, şimdi insanın hürmetten, insanın nispeten hürmetleri yakışı. Şöyle bir Ukraynca yapayım diye mecburlaştılar için hemen muhabbet. Siz Rusya'la da yaparsanız, Rusya'la cevap veriş uğradı sizge benim ona. Eğer bırakırları var, özünün paroları, Rusya'nın düşünceleri Rusya'ya yapış olmuyor. Ula Ukrayna'ya yapışır, biz düşünüyoruz ve Ukrayna'ya cevap vermiyoruz. Narklar kanaka? Narklar bana nazarında arzun. Oyliklerge nispeten yakışır. Oyliklerge nispeten yakışır. Şimdi bozor geçirseniz, bu da özümüze bor yapıp köyüze tıp olasınız. Özümüzün bor, miyola, bor, hamansı bor şeyler. Öz vakti, bize de kan ve yozda kuzlar, miyolar çıksa, böyleden bu düşünme. Yozda kuzlar, bozor geçirseniz, Hamana stopsa bo'ladi. Ukraina shuncha paytdan beri urush bo'lyapti. Bu narsa sizni cho'chitmaydimi? Bizga hech qanday farq beradigan joyi yo'q. Biz ham eshitgan uchun bo'lyapti, lekin masalan biril bo'ladigan bo'lsa, hech qanday bezovtachilik ko'rganmayman. Uydagilaringiz masalan urush bo'lyapti, urush xavfida turibdi Ukraina kelgan deb aytishmaydimi? Ya'ni ular qo'rqib. Endi masalan, men bular ham xuddi shuni o'ylashadi, masalan ular Özbekistan'da turup öyleşerdi, internette öyleşerdi, hakim televizyonda ayetlerdi, Ukrayna kuruş böyleydi. Ular hem öyleşerdi, tasarı boğdu böyle, lakin bize hiç kadar tasarı kurmadı. Çigir'e not etkenimde okuş gelmedi bir soru açıdı. Aslında okuşu kopya okuyuşadın bir gün. Evet, okuşu kopya okuyuşadın. Böyle de okuş. Böyle de diploma özümüzden iş bir abi. İşte bir iş bulacağım, böyle de medisin yaşlı oldu. Köpü şişirdikler, medisinler oldu. Narklar, kanakım yaşaş turacoy narkları. Bende yaşayış durar cüyeleri, yani kvartet sıfatı oluşturuyoruz, arzu olarak kaçırdı. Lekin icareye kvartet durduğuna göre sıfatı oluşturuyor, arzu olarak kaçırdı. Oradaki bir konalı üyde icareye oluş, hangi durardı? Böyle bir konalı üyde icareye oluş. Bir oyda. Bir oyda, belki 300 dolarlar. 300 dolar. 350 dolarlar geçer, bir konalı üyde. Bu merkezde mi yok ki, merkez uzun zor ocağı da mı? Ya bu, yani bunu yaratım Kiev. Zonası Kiev gibi meydanında. O sırada böyle aşıncılar gel. Şimdi bor bu kvartıra uzun o sırada böyle yaşayış için. Yine şimdi kvartıralar bor değil fakat içindeki konasını bir abi. Sen bir tek kvartıra ikisi konası, bir tek konası arayımda gibi abi. Bunu 100 olurlar gel. 15 olurlar. Bu yerdagi o'zbeklar nimalar bilan shug'ullanishadi? O'zi umuman, masalan, ishdan tashqari birgalikda qanaqadir joyga borasizlarmi? Nima ishlar bilan shug'ullanasizlar? Bu yerda o'zimizda o'zbeklar o'tgan kafelar bor. Ular o'zimizni kuniga yetmaydi qanday ovqatlari. Boramiz o'zimizni o'zbek bolalar to'g'ri ishlashadi. To'g'ri ishlashadi. Ishdan keyin masalan, kunduzi ishlaydiganlar soat 8 da ko'chadi hammasi. Ishdan chiqadi. Birlashib o'zimizni Ukraynaga kelmoqchi bo'lgan odamlarga qanaqa maslahat berardingiz kelishdan oldin? Kelishlari tavsiyalar faqat birinchi o'rinda sog'ligiga e'tiborlash kerak. Kim bo'lsa kichik bilmaydi ki ertada qanday ob-havo bo'lishini. Masalan, oiladan o'tadigan Ancak kışta ancak soğuk bulardı. Dekabr oyundan ötkenden ki
Bu yerda ish topish qanaqa qiyin emasmi? Bir ish topish qiyin emas. Birinchisi tilni bilish kerak. Rus tilini bilish kerak, a? Rus tilini bilish kerak. Ikkinchi gandan keyin asosan elonchilar yozgan elonlar ish o'rinlari. O'sha ish o'rinlarining tagida ishlab ko'zlari bor. Telefon orqali ishonib scan qilganingizda o'zi tayyor ma'lumot chiqarib beradi. Masalan, bir oyda qancha oylik, necha soat ish o'rinlari, qancha ish Shahar infratuzilmasi haqida alohida gapirib o'tmasam bo'lmaydi. Chunki meni hayratga solgan jihatlar juda ko'p. Birinchidan, tartibga solinmagan, ya'ni svetofor o'rnatilmagan piyodalar yo'lakchasiga yaqinlashayotgan avtomobillar to'xtab, piyodalarga yo'l beradi. Bu qat'iy qoida. Uni hech kim buzmaydi. Piyodalar yo'lagi belgisi bo'lmasa ham, transport va piyoda to'qnash kelgan holatda piyodaga yo'l beriladi. Shahar markaziy ko'chalarida yashil svetofor yonganda soat chiqilishiga o'xshash tovush eshitiladi. Nogironligi bor fuqarolar uchun bu ayni kerakli narsa. Shaharning ayrim qismlarida svetoforli piyodalar yo'lakchasi alohida qismi svetofor rangiga mos yonadi. Gadjetlardan boshni ko'tara olmaydiganlar uchun bu zo'r yechim. Shahar inson manfaati uchun moslashtirilganligining yana bir namunasi samokatlardir. Taksi qimmatligi uchun yoshlar asosan Bolt samokatlardan foydalanishadi. Samokatdagi QR kodni skanerlab, ilova orqali to'lovni amalga oshirish kifoya. Uni istalgan jamoat hududida, piyodalar harakatga xalaqit bermaydigan joyda qoldirish mumkin. Bizda ham bu tashabbusni qilsa bo'ladi. Ammo Chevrolet mashinasini kim minadi? Ukrainaga birinchi kelgan kunimda tabiiyki hamma turistlar kabi valyuta almashtirish xizmatidan foydalanishimga to'g'ri keldi. Hozir bankka boraman, navbat kutsam kerak deb o'yladim. Ukrainada jismoniy shaxslarga ham valyuta ayirboshlash xizmatini amalga oshirish huquqi berilgan. Bunday shoxobchalarni har yerda uchratish mumkin. Dam olish kunlarisiz faoliyat olib borishadi. Navbat ham deyarli yo'q. Hammasi oson, qulay va inson manfaatiga asoslangan. Ukrainada bo'lgan paytimda iqtisodchi Behzod Hoshimov Twitter sahifasida Ukraina ekanligi haqida post joylashtirgandi. Imkoniyatdan foydalanib Behzod Hoshimovdan Ukraina haqidagi fikrlarini oldim. Menimcha Ukraina erkin Yevropa mamlakati va o'ylaymanki, kelajakda bunaqa yuqori inson kapitaliga ega jamiyat bo'lgan Ukraina albatta yuqori daromadli erkin mamlakat bo'lishi hamma narsasi mavjud. Ularda bir xil institutlar kuchli, bir xil institutlar kuchli emas, lekin masalan, hokimiyat almashuvi, saylovlar kabi institutlar mavjud. Masalan, sud erkinligi yoki sud mustaqilligi kabi institutlar hali unchalik rivojlanmagan, lekin shu narsaga qarab ketishyapti. Va masalan, Ukrainani 50 yillik kelajagi haqida gapirsak, ancha optimistik. Masalan, ukrainliklar erkinlik, istiqlolni oliy qadriyatda bilishadi. Ya'ni erkinlik bu boylik uchun vosita emas, erkinlikni o'z qadriyati bo'lishadi. Mana mana shu narsa menimcha Ukraina xalqida juda ham chuqur. Mana shu narsani biz ham bilishimiz kerak. Ya'ni biz o'zimizning mustaqillik va erkinligimizni ulardek qadrlamaymiz, chunki yo'qotib ko'rmaganmizmi? Ukraina haqidagi asosiy g'oya shundaki, nihoyatda sifatli inson kapitali bor va bunaqa inson kapital sifatli mamlakat albatta rivojlanishi kerak. Albatta rivojlanadi. Bu yerda fuqarolik jamiyati institutlarining faoliyati bilan ham tanishib ko'rdingizmi? Universitet jamoat tashkiloti. Davlatniki emas. Davlatniki emas, mana ko'ryapsan, yozib qo'ygan kim pul berganini bilsak. Ko'rdingizmi, kirganingizda o'sha yozgan. Har bitta donor pulni yozgan. Kimdir 10 ming dollar bergan, kimdir 1 million dollar, kimdir 10 million dollar, kimdir 100 ming dollar. Hammasini yozib qo'yishgan. Buni jamiyat qurgan bu universitetni va bu universitet Sharqiy Yevropada eng zo'r iqtisodiy universitetlardan biri. Mana bu jamoat tashkiloti va bu Ukrainani kelajak. Mana shunaqa jamoat tashkilotlari bizda ham ko'payishi uchun biz nima qilishimiz kerak deb o'ylaysiz? Erkinlik berishimiz kerak. Masalan, bizda nodavlat notijorat tashkilotlarini registratsiya qilish, ularni faoliyat olish ancha ko'p nazorat ostida va ancha qiyin. Ukrainada farqli yo'llar bor. Ya'ni bu qonuniy ravishda nazorat cheklovi mavjud bizda. Tabiat qonuniyatimiz. Mana hozir Ukrpochtadan kitob buyurtma qilgandim. Buyurtmam keldi. 2 kun ichida keldi. Mana bunday ko'rinishda keladi. Pasilka har birta uyni uyda yashash joylarida bunaqa pochtalar bo'limlari juda ham ko'p. Deyarli har qadamda bunaqa shoxobchalarni uchratishingiz mumkin.
Bu yerda Nova pochta, Ukr pochta, Mis, Justin nomli pochta xizmatlari bor. Ulardan faqat Ukr pochta davlatniki bo'lib, qolganlari xususiy. Pochta bo'linmalari aholi yashash hududiga yaqin joylashgan. Justindan tashqari yuqoridagi barcha pochta tizimidan ishlatib ko'rdim. Ukr pochta 3 kunda buyurtmamni yetkazib bergan bo'lsa, Nova pochtada bu muddat 1 kunni tashkil qildi. Shunga yarasha narxlar qimmatroq. Mis orqali esa buyurtmamni 7 kun kutishimga to'g'ri keldi. Ukrainaga borsangiz, sifatli va tezkor xizmatni xohlaysiz. Sengiz, qimmatroq bo'lsam, Nova pochtadan foydalanishni tavsiya etaman. Ko'proq kutsam ham mayli. Muhim arzonroq bo'lsin desangiz, Ukr pochta yaxshi variant. Nova pochtada boshqa raqobatchilardan farqli ravishda avtomat pochtamatlari ham bor. Buyurtmangiz kelgach, sizga Nova pochta ilovasini yuklab olishingiz, telefoningizda internet bo'lishi va Bluetooth yongan bo'lishi so'raladi. Tanlangan pochtamatga borib, Bluetooth yongan telefoningizni yaqinlashtirsangiz, jo'natmangiz qo'yilgan eshik avtomatik ochiladi. Hammasi oson. Dneprga kuz oxirida borganim uchun odamlar kam edi. Paromga chiqishni rejalashtirdingizmi? Qalinroq kiyinib olishni tavsiya qilaman. U yer ancha sovuq bo'ladi. Tabga qarab qahva sotib olishingiz mumkin. Narx odatdagidan sal qimmatroq. O'ng qirg'oqdan Ona Vatan Rodinamat monumentini ko'rishingiz mumkin. Chap qirg'oq bo'yida turli kafe, restoranlar joylashgan. Odamlar qirg'oq bo'yida baliq ovlashadi. Kiyevda Epicenter deb nomlangan xo'jalik mollari va texnika do'konlari tarmog'i mavjud. Bu yerda qurilish mollari, uy jihozlari va boshqa mahsulotlarni arzon narxda sotib olsa bo'ladi. Hattoki avtomobil ehtiyot qismlarini ham topishingiz mumkin bu yerda. Shunaqa kattaki adashib qolish hech gap emas. Hamma mahsulotlar bir joyda to'plangani qulaylikni oshiradi. Ukrainada boshqa davlatlarda uchramaydigan bir jihat bor. Bu erkinlik to'g'ri jamiyat mukammal emas. Ularda umid bor rivojlanishga, chunki mana shu erkinlik orqali rivojlanish sari qadam qo'yish mumkin. Yevropaga qarab intilayotgan Ukraina kelajagi yana ham bir parloq desa bo'ladi. Fuqarolik jamiyati ularda yanayam yaxshi rivojlangan. Chunki fuqarolik jamiyatini rivojlanishiga nimalar bir turtki beradi? Bu albatta nodavlat notijoriy tashkilotlar. Bu yerda nodavlat notijoriy tashkilotlari juda ko'p va ular o'sha jamiyatni olg'a intilishiga, jamiyat bitta kuch bo'lib oldinga siljishiga harakat qiladi. Davlatni o'sha jamiyatdagi roli juda ham kam. Biz bilan taqqoslaganda va shu sababli ham ular yana ham rivojlanish sari qadam qo'yishyapti. Ukrainlarda bir jihati bor, ya'ni ular sizni qayerdan kelganligingiz, kim ekanligingiz, hattoki libosingizga e'tibor berishmaydi. Muhimi siz insonsiz. Kelgan zahotim bu yerdagi erkinlikni his qildim va o'ylaymanki, mana shu erkinlik bizda ham bo'ladi. Mana shu jihat, shu erkinlik bo'lsagina jamiyat rivojlanish sari qadam tashlashini tushunib yetdim. Umuman Ukrainaga kelishni tavsiya qilaman. Boradigan, ko'riladigan, ko'rishga arziydigan joylar juda ko'p. Albatta kelishingizni tavsiya qilaman.